Lekin sizda, xudoga shukur qilsangiz bo'ladi, unaqa narsa yo'q. Sizni o'zi ko'zingiz bir xil, faqat складка ngiz ikki xil. Складка bunisida yig'ilib ketgan, bunisida просто takka Tushgan. ko'zingiz Ikki xil. ozgina tushgan. O'shani hisobiga shunaqa edi. Но hozir bir xil, chiroyli chiqqan. Izlari ham zo'r turibdi, lekin siz тем более qancha harakatda yurdingiz, ishlarni qilib yurdingiz. Uyda o'tirganim bu. Ham qizarmagan, mana ipi joylari qizaradi agar bir xillada. 5 kun cho'milmadim. Chirkim chiqib boshimni yuvmadim. Hozir yuvilgan, yumadingizmi? Yuvdim. Yuvdingizmi Kecha baribir? Ha. Voy, Suv tek qizdirmadingizmi? Yo'q, unda Ha, kallam tiqdim. Suv tek qizdirsangiz, просто qizaradi. Qizaradi deb. Bitmagan teri qizaradi, ha. Ichishadi. Shunaqa. Teringizni o'zini kuchi bilan bityapti. Bir xillada operatsiyadan keyin bir oylarda mana bu izlar qorayib boshlaydi, kengayib boshlaydi, chuqurlashib boshlaydi yoki gipertrofический bo'lishi mumkin. Hammada har xil bu narsa. Shundoq yozib berarsiz, именно kelishim shart. Ko'rish kerakda, tiniq qilib ko'rish kerak. Yunusobod mana aytdi-ku, odamlar qanaqa Chaqiryaptilar o'zi. Yo'q. Bahona ko'rish. Mana hamma kelganlarga.